Bu doktor nikolay sergeyevich Karatkov. doktor karatkov taniqli rus shifokori hamda qon tomir jarrohi bo'lib hammamizga ma'lum bo'lgan stetoskop yordamida o'lchash usulini o'ylab topgan inson hisoblanadi hozirgi kunda qon bosimni o'lchash usuli ushbu olimni nomiga bag'ishlab Karatkov usuli deb nomlanadi agarda ushbu karotkov usulini yaratilishiga nazar solsak 1905 yil kunlarining birida doktor koratkov do'ppisini yerga qo'yib stetoskop yordamida qanday qilib qon tomirini eshitsa bo'ladi va arterial bosimni o'lchash to'g'risida o'ylaydi hamda manjetalar va stetoskop yordamida tajriba o'tkaza boshlaydi doktor korotkov manjetani tekshiriluvchini yelka sohasiga o'rnatadi va stetoskopni manjetadan pastga ya'ni black arteriya sohasiga o'rnatadi va nega stetoskopni manjetadan pastga o'rnatish kerak chunki arteriya qon tomiri yurakdan chiqib ketadi va to'qimalarga qarab yo'naladi tabii ki arteriyalarda qon markazdan periferiyaga ya'ni yurakdan periferiyaga qarab yo'naladi va stetoskopni manjetadan yuqoriga qo'yishdan hech qanday mantiq yo'q va bu yerda manjetani siqsak ham bu yerdan arteriya oqimi to'xtamaydi va shu sababli stetoskopni manjetaning ostiga joylashtirish kerak hamda aytaylik tekshiriluvchini qon bosimi taxminan bir yuz yigirmaga sakson millimetr smob ustuniga teng bo'lsin va qanday qilib ushbu tekshiriluvchini qon bosimi aynan bir yuz yigirmaga saksonligini aniqlash mumkin va bu jarayon mexanizmi nimaga asoslangan bu savolga javob berish uchun yelka sohasini kattalashtirib qaraymiz va mana bu yelka sohasidagi teri hamda ushbu yelka sohasidagi teridan oqib o'tuvchi arteriya tinch holatda bu yerda arteriya qon tomiridagi qon laminar tarzda oqadi va bu yerga agarda stetoskopni o'rnatadigan bo'lsak bu yerda hech qanday shovqinni eshitmaymiz karotkov manjetadagi bosimni sekin asta yuqoriga ko'taradi ya'ni 200 mm millimetr smob ustunigacha ko'taradi hamda bosimni yuqoriga ko'tarish jarayonida uh, ushbu bilak arteriyasi sohasida pulsatsiyalovchi shovqin eshitiladi karotkov iya shoshma deydi va manjetadagi bosimni endi pasaytira boshlaydi hamda manjetadagi bosim pasaya boshlash vaqtida ushbu blak sohasida pulsatsiyalovchi shovqin yana eshitila boshlaydi demak bu jarayonni asosida quyidagilar yotadi ya'ni karatkov bosimni ikki yuz millimetr smob ustuniga yetkazganda qon tomir to'liq yopilib qolgan bo'ladi va bu yerdan qon oqib o'ta olmaydi keyinchalik esa bosim sekin asta pasaytirilgandan so'ng bu yerdagi qon tomir ham bosim ma'lum bir nuqtaga yetganda ya'ni 120 mm yigirma millimetr smob ustini yetganda bu yerdagi qon tomir ochila boshlaydi va ushbu sohadan qon oqib o'ta boshlaydi va bu yerdagi qon tomir torayganligi hisobiga bu yerdagi qon juda katta bosim ostida va tezlik bilan oqadi hamda ushbu qon tomirning ichidagi qon oqimi turbulent ravishda bo'ladi va biz ushbu sohani eshitayotganimizda turbulent oqim tufayli biz bu yerda puls ko'rinishidagi shovqinlarni eshitamiz demak bosim 200 mm millimetr smob ustindan pasayotganda sukunatdan shovqin paydo bo'lishiga olib keluvchi bosimni biz sistolik bosim deb nomlaymiz endi manjetani ichidagi bosim yana pasaytiriladi va ushbu manjetadagi bosim ma'lum bir nuqtaga yetganda yuqoridagi siqilgan qon tomir yana avvalgi holatini tiklaydi va bu yerdagi laminar oqim tiklanadi va qon tomirdagi laminar oqim tiklanganligi tufayli yuqorida eshitilayotgan puls ko'rinishidagi shovqin ham yo'qoladi va aynan shu holatga ya'ni shovqindan yana tinch holatga o'tuvchi bosimni biz diastalik bosim deb nomlaymiz va keling bu yerga diastalik bosim deb yozib qo'yamiz demak bu yerdagi qon tomir ichidagi bosim manjetadagi bosim bilan tenglashganligi tufayli bu yerda turbulent oqim yo'qoladi va tabiiyki bu yerda hosil bo'layotgan shovqin ya'ni puls ko'rinishidagi shovqin ham yo'qoladi va bu bosimni biz diastalik bosim deb nomlaymiz va bizning misolimizda ushbu bosim sakson millimetr simob ustuniga tengdir shu yerda sizga bir layfxakni o'rgatmoqchiman ya'ni stetoskop buzilib qolganda yoki stetoskopni yodingizdan chiqarganingizda siz sistolik qon bosimini o'lchashingiz mumkin buning uchun siz tirsak sohasidagi yoki bilak kaft sohasidagi pulsatsiyalovchi arteriyani topasiz va yelka sohasiga manjetani o'rnatasiz hamda manjeta ichidagi bosimni sekin asta yuqoriga qarab ko'tara boshlaysiz va bosim ortishi natijasida bu yerdagi qon tomirlar berkiladi va siz pulsatsiyani sezmay qolasiz endi siz ushbu bosimni sekin asta pasaytira boshlaysiz va bu yerdagi qon tomir sekin asta ochilishi tufayli yuqoridagi pulsatsiya yana tiklanadi va aynan shu puls paydo bo'lgandagi bosim sistalik bosim hisoblanadi demak bugungi darsimizda siz kоротков usuli bilan tanishib oldingiz ushbu usul yaratilganiga 100 yildan oshgan bo'lsa ham hozirgi kunda ushbu usul o'zini aktualligini yo'qotmagan va buning uchun biz doktor karatkovga cheksiz tashakkurlar bildirib qolamiz